Bitta narsani tan olish kerak, o'zbeklar bittadan like bosgani qo'llari og'riydi. Hech kim hech kimni o'yinini ko'ra olmaydi. Bilmadim lekin, yoki ko'ra oladigan va поддержка qiladigan insonlar hali ham qolganmi? Uchun yaxshi o'ynab video qo'ysak, videolarimiz uchmaydi. Gap videoni uchishda emas, bolalar, O'zbekistonda shunaqa игрок lar borki, uncha munchasini oyog'ini titrataveradi, lekin rekka uchmaydi. Watch out! Nima uchun bunday gapirib chiqyapsiz deganlar uchun, bolalar, menga xalqda e'tiborini berib qo'ygan Alloh. Men shu narsalarni hozir xalqqa olib chiqmaydigan bo'lsam, keyin hech kim olib chiqmaydi, hech kim beparvo bo'ladi. Bo'ldi, yangi chiqayotgan content makerlarda bitta dona xayolida narsa bor. Хайп qilsam, menga aktiv keladi, пиздец bo'lib ketaman deb o'ylaydi. Hozir shu videoim ham rekka chiqmaydi, chunki xalqqa haqiqatni gapirgan odam ham kerak emas hozirgi zamonda. Bo'ldi, bu narsalarga nuqta qo'yish kerak degan odamlar bo'lsa, videomizga like bosib, do'stlarimizga tarqatib qo'yaylik. Zor ularda ham ko'zlari ochilsa.